Assalomu alaykum. Akalar. Zifler brendiga tegishli 258 modelimiz. Bo'ylari 1.65, 1.68 bo'ladi. Enlari 58. Ichilari shunaqa anchagina katta bo'ladi. 3 ta polkali, 3 ta cho'ntakchali. 3 yillik servisning garantiyalari bor. Dostavka xizmatlarimiz bor. Tok rasxodlari 198 kilovat 1 yilligiga, pastki qismi, xolodilnik qismi 220 litr, tepa qismi 60 litr, morosilkasi 45 detsibel ovoz tovush. 2 metr narida uxlasam bo'laveradi bemalol. Shovqin ancha past degani bu. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Har doimgidek $235 yuzigacha dostavkasi bilan qilib beramiz.